Payg'ambarimiz alayhissalom nima dedilar? Kim bir ayolni eri bilan orasini buzadigan bo'lsa, u mani ummatim emas deganlar. Batta dadasi bo'lsa, onasi bo'lsa mayli demaganlar. U dadasimi, qizni yo kuyovni, onasimi yo qizni yo kelinni yo kuyovni, farqi yo'q. Aka, qaynog'a, qaynisingil, ovsin, farqi yo'q. Bitta er xotinni orasini buzilishiga sabab bo'lyaptimi? U ummat bas. Shuning uchun buni tushuntirish kerak. Masalan, akamizni, ukamizni oilasiga yo onamiz yo dadamiz shuni yo'qotasan deyotgan bo'lsa, jon ona, jon dada, to'xting. Mashi qiliq ajrimga sabab bo'laladimi? Qizingiz shunaqa bo'lsa, kuyov haydab yuboryapsa, shuni o'rniga o'zimiz qo'yib ko'raylik, singlimizni, opamizni. Shunaqa qilsa, shunaqa bo'la, shunga rozi bo'lasizmi? Ota-onaga shuni do'q qilmagan holatda tushuntirish kerak. Arzimagan narsalarga qo'yib yuboryapti.